Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari. 2025 yil 28 mart, haftani juma kuni Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida 7 bosh sotiladigan g'unajinlarimiz bor. Shularni qisqacha video обзор qilib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, albatta like tugmasini bosishni unutmanglar. Unda biz video обзор imizni boshladik. Hammaga juma muborak bo'lsin. Chorvaimizga Allohim baraka bersin. G'unajon olib, sigir qilib olaman degan akalarimga har xil variantlardan bor. Xudo xohlasa, sotiladi. Narx navosi, sifati ma'qul kelib qolsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida. Dastlabki xizmatlari bor. Aytilayotgan pul ichida buyog'i Andijon, buyog'i Samarqandgacha, kelishsa, 12 ta viloyatga qilib beraveriladi. Kimga qanaqasida ma'qul bo'lsa, darhol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 825 99 99. Shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor. Onlayn savdolarimiz bor. Mana bu molni yoqdi desanglar, Telegramdanmi aloqaga chiqsanglar, WhatsAppdanmi, o'sha molni videosini alohida alohida bo'ladi, tashlab beriladi shular. Ya, bir kattadan boshlay qolaylik, aka. Kattasi mentalimiz, qochishga tayyor varianti. Quloq raqami 83 ekan. Mana. Zo'rini olib qochirib mol qilib olaman degan akalarimga tavsiya qilib qolamiz, xudo xohlasa. Mana osti ham qarang. Ha, jonivor. Mana limon цвет idan. Bo'yi 1.35 mi, necha chiqdi? 1.35 chiqdi. Mana. Narxi 25,5 million so'm. Bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка si ichida. Qimmat, arzon deydigan akalarimga o'zi simentali tuqqan sigiri ham 50 milliondan kam bo'lmayapti. Xudo xohlasa, bu ham 50 millionlik bo'lmasa ham 55 millionlik bo'lar. Qochmagan. Buzoq narsa. Mana jonivor. Mana. Go'shiga ham har qanaqasiga hisobi bor. Narxi 25,5 million so'm. Bo'ldi, qo'yib yuboring buni, o'rtoq. Keyingisini. Mana jonivor. Zo'rini olib boqib qochirib mol qilib qo'yaman degan akalarimga. Limon цвет idan, shoxli variantidan. Quloq raqami 83 mi? Mana. Ha, jonivor. Mana. Xo'p, российский g'unajinimiz quloq raqami 71, narxi 17,5 million so'm. Bo'yi 1.25. Juda zo'r, katta sutli sigirli bolalari. Mana jonivor. Zo'rini oling, maza qilib ko'nglingizdagidek buqaga qo'yib, qochirib mol qilib 10 yil, 15 yil foydalanib duo qiling, xudo xohlasa. Mana jonivor. Shoxlarini qarang buni. Mana. Quloq raqami 71 ekan. Jonivor. Ostini ham ko'rsatinglar, o'rtoq, shuni. G'unajinni hamma ostiga ish qilyapti. Mana. Mana gelalarni qarang, to'rt joyda. Bo'ldi, qo'yib yuboring buni ham, olib. Mana orqalari ham to'rt burchagida. Ha, jonivorlar, ana. Ana. Xo'p, bunimiz российский sigirga simental urug' qo'yilgan, o'shandan tug'ilgan. Mana ilik qismlar simental, mana. Quloq raqami 73. Buni ham narxi 17,5 million so'm. Mana shu yerda turib tursin, ostini ko'rsatib oling shu yerda. Mana jonivor. Mana ostlari. Juda zo'r. Mana orqalari. Buni bo'yi 1.27. Mana jonivor. Ha, qarang. Ha, joning sog' bo'lsin. Bo'ldi, qo'yib yuboravering. Buni ham narxi 17,5 million so'm. Bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка si ichida. Quloq raqami 73. Mana. Российский g'unajinimiz. Narxi 13,5 million so'm. Quloq raqami 85. Bo'yi 1.17. Yiltirog'ini olaman, chiroyligini olaman, shoxlari kelishganini olaman degan akalarimga. Mana. Shoxlari ham juda chiroyli, go'zal. Quloq raqami 85. Narxi 13,5 million so'm. Xayri bor, kelishamiz. Aytilayotgan pul ichida bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка si ichida. Bitta o'zi ham ketaveradi. Kelishsa, 12 ta viloyatga ham qilib beraveramiz. Mana jonivor. Chiroyli, yaltiroq narsa. Ostilari ham zo'r. Shu siz boqadiganidan. Mana. Mana ostilari ham qarang. Juda chiroyli. Jonivor. Bo'ldi. Qo'yib yuboring buni ham, o'rtoq. Mana. 13,5 million so'm kami bor, aloqaga chiqaverasizlar. Mana jonivor, shvedlarimiz. Jupiga yetaylik qoling, o'rtoq, bularni. Mana. Jonivorlar. Ana. Bularimiz 16 million so'mdan. Bittasini bo'yi 1.27 mi, shunaqa. Bunisiniki 1.24 mi, 5 mi, shunaqa. Bunimiz sal qiynalibroq qolgan akalar. Mana jonivor. Ana. Ha, ana. Ana, ostilari zo'r ikkalasini ham. Narxi 16 million so'mdan. Bunisini quloq raqami 62 ekan, unisi без бирки, o'zi uzani mol. Buni onasi ham, o mana ola sigir. U narigisi mana onasini ham ko'rsatib o'ting. Shuni. Mana shu shved xunajinni onasi, mana bu sigir. Bu onasi yana bo'g'oz. Mana jonivor. Mana orqalari to'rtburchak jonivor. Mana bunimiz german shved. Mana shu kaltaroq ushlang, o'rtoq. Ha, jonivor. Mana. Xo'p, keyin ko'rsataman. Mana. Har bittasini o'zini alohida alohida videolari bor, tashlab beraveramiz. Telegramdan mana bu molni tashlab yubor, bu molni tashlab yubor desanglar, aytilayotgan narxlarning ichida bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка lari ichida kelib ko'rib olishlarni yanada tavsiya qilib qolamiz. Onlayn savdolarimiz bor. Заклад chiqsa hisob. Mana bunisini ostini ko'rsataylik. Mana ostlari. Voy, mana. Jonivor. Quloq raqami 62. Xo'p, bunimiz без бирки, ostlari juda zo'r. Bu qoroli nemisga shved urug'i qo'yilgan, shu tug'ilgan. Formalar, bichimlar вообще zo'r. Mana. Mana ostlari. Mana ostlari. Ay, jonivor. Bo'ldi, qo'yib yuboring bularni ham. Xo'p, bitta gibridimiz bor. Российский sigirga simental urug' qo'yilgan, shundan tug'ilgan. Quloq raqami 72, narxi 12,5 million so'm. Bo'yi bir nechi, 1,10 mi? 1,10. Mana ostlari. Ay, jonivor. Sigir qolaman deydigan akalarimga tavsiya qilib qolamiz. Narxi 12,5 million so'm. Bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha доставка lari ichida. Kelib ko'rib olishinglarni tavsiya qilib qolamiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 825 99 99. Shu nomerda Telegram, WhatsApplar bor, onlayn savdolar bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat, yetkazgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar. Juma muborak bo'lsin. Hammamizga bundan ham zo'rlarni olib, boqib, sigir qilib foydalanish hammamizga nasib qilsin. Bundan ham zo'rlari ko'payaversin. 99 kodi bilan 825 99 99.